بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومخترم مخلصلر قدرلي تلي تماشابيلر، إن شاء الله بغن سهرگرلر فالبينلر وأولارغا باروچلرنين أيانشلي عقبتر حقدا سوز يورتمز. بولادغان سخبتمزنا الله تعالى برچمزغا منفعتلي قيام بوسن. Sehr insonning aqliga, jasadiga, yuragiga, kayfiyatiga, yashash tarziga salbiy ta'sir o'tkazishga urinishdir. Sehrgar turli amallarni qilish ila, turli afsullarni o'qish orqali ana o'sha insonga zarar yetkazishga urinadi. Sehr bir narsani o'z haqiqatidan boshqa tarafga burishga urinishdir. Sehr ko'zbo'yamachilikdir. Sehr botin narsani haqiqat ko'rinishida ko'rsatishga harakat qilishdir. Sehrgar jin va shaytonlarga ularga yoqadigan kufr so'zlarni aytish, jirkanch amallarni qilish orqali murojaat qiluvchi kimsadir va shu bilan o'zining sehrini amalga oshirishda ulardan yordam so'raydi. Islom ulamolari bir ovozdan sehrgar shak shubhasiz kofirdir degan hukmni e'lon qilishgan. Va ular bu hukmga Qur'oni Karimdagi Baqara surasining 102-oyatini dalil qilib keltirishgan. Ushbu oyatda Alloh taolo marhamat qilib aytadi. Astaidu billah. Walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Sadaqallohul azim. Lekin shaytonlar odamlarga sehrni o'rgatib kofir bo'ldilar. Mana shu oyatda odamlarga sehr o'rgatadiganlar, sehr qilishga urinadiganlar, sehr orqali insonga zarar yetkazishning harakatida bo'ladiganlar kofir bo'lishlari ochiq-oydin bayon etib turilibdi. Folbinlik, arroflik, munajjimlik, kohinlik, ilmur ramil bular hammasi sehrgarlikning bir ko'rinishlari hisoblanadi. Folbinning, sehrgarning g'aybdan bergan xabarini tasdiqlaydigan odamlar Qur'oni Karimning hukmi bilan, hadisi sharifning hukmi bilan kofir bo'lishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadis shariflaridan birida kim folbinga borib uning aytgan so'zini tasdiqlasa, Muhammadga nozil bo'lgan narsaga kufr keltiribdi deganlar. Muhammadga nozil bo'lgan narsa bu Qur'oni Karim. Demak, folbinning uyiga borib uning aytganlarini tasdiqlagan, rost aytyapti deb e'tiqod qilgan odam Qur'oni Karimga kofir bo'lgan bo'ladi. Kufr keltirgan bo'ladi, dindan chiqqan bo'ladi. Boshqa bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim folbinga borib uning aytgan so'zlarini tasdiqlasa, Muhammadga nozil bo'lgan narsadan ajrabdi, ya'ni Qur'ondan ajrabdi, iymonidan ajrabdi. Agarda tasdiqlamasa, u holda 40 kunlik namozi undan qabul qilinmaydi deganlar. Mu'min musulmon odam uchun bir vaqt namozining qabul qilinmasligidan og'ir musibat yo'q. Endi folbinning uyiga borib uning aytganini tasdiqlamasa ham shu maqsadda folbin nima der ekan degan maqsadda borgani uchun u odamning 40 kunlik namozlari qabul bo'lmas ekan. Yana bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim folbinning huzuriga borib undan biror narsani so'rasa 40 kechagacha tavbasi to'siladi deganlar. Ya'ni folbinning uyiga borgan odam folbindan yo'qolgan narsasini yoki bir muammosini aytib yordam so'raydigan bo'lsa 40 kungacha uning tavbasi to'siladi. Tavba qilsa tavbasi qabul qilinmaydigan bir holatga keladi. O'zimiz bir o'ylab aqlimizni ishlatib ko'raylik. Agar folbinlar rostdan ham g'aybni bilganlarida yer yuzidagi ko'milgan xazinalarni topib boy bo'lib ketishmasmidi? Agar folbin sizni bo'yga yetgan, sovchi kelmayotgan qizingizga baxt bera olganida avval o'zi eridan ajrashmasdan hayoti chiroyli tarzda o'tgan bo'lmasmidi? Agar sizni mansabingizni ko'tarish qo'lidan kelganida o'sha mansabga avval o'zi o'tirib olgan bo'lmasmidi? Agar folbinlar o'zlari aytayotgan da'volarda rostgo'y bo'lsalar, o'zlari barcha yaxshiliklarga erishib, yomonliklardan, ziyonlardan va zararlardan uzoqda turgan bo'lishmasmidi? Esimizdan chiqmasin. Bizga baxt beradigan, farzandlarimizni yaxshi xonadonga kelin bo'lishiga yoki yaxshi xonadondan kelin olishini ne'matini ato qiladigan, farzand ne'matini beradigan,
obro beradigan, ishimizni yurishtiradigan, dardimizga shifo beradigan, mushkulimizni oson qiladigan, hojatimizni ravo etadigan, mahsulotlarimizning sotilishini nasib etadigan faqat yolg'iz Alloh taoloning o'zidir. Banda u ojiz gunohkor banda. Bandaning qo'lidan bandasiga g'aybiy masalalarda yordam berish, uni baxtli qilib qo'yish, ishini yurishtirib qo'yish, qarzdan qutqarib qo'yish, bemorlikdan shifo berib tuzatib qo'yishga o'xshagan ishlar kelmaydi. Agar qizimizga sovchi kelish kichikayotgan bo'lsa, qizimiz o'zi qo'lini ko'tarib duo qilsin. Ey Robbim, menga o'zing pokiza, solih juft ato qilgin. Unga meni munosib qilgin. Ibodatli qilgin. Ayoliga zulm qilmaydigan, o'zining erkaklik mas'uliyatini his qiladigan juftni ato qilgin deb o'zi duo qilsin. E'tibor bering, folbinlar ko'rimsiz, xarobazor bir xonadonlarda yashashadi. Tilanchilarga o'xshab hayot kechirishadi. Ularning birortasining yuzida nuri, fayzi, barakasi bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam muborak hadis shariflaridan birida aroq ichuvchi, sehrga ishonuvchi, qarindoshlik aloqasini uzuvchi kimsalar jannatga kirmaydilar deb marhamat qilganlar. Siz folbinni uyiga borib, undan biror narsa so'raganingizda 40 kungacha tavbangiz to'siladi. Tavbangiz qabul bo'lmaydi. Qilgan gunohlaringizga ey Robbim, meni kechir, tavba qildim desangiz ham bu gaplar inobatga olinmaydi. Alloh asrasin, agar shu kunlar ichida o'lib qolsangiz nima bo'ladi? Tavbasiz ketgan bo'lasiz, iymonsiz ketgan bo'lasiz. Shuncha o'qigan namozlaringiz, ro'zalaringiz, bergan zakotu qilgan hajlaringiz hammasi bekor bo'ladi. Har bir mu'min musulmon menga shifoni ham faqat u beradi degan e'tiqodda bo'lish kerak. Agar shifokor shifo beradi, ichayotgan dorim shifo beradi, olayotgan ukollarim shifo beradi deb e'tiqod qilsa, Alloh asrasin, bu shirk bo'ladi. Ali radhiyallohu anhu folbin sehrgardir, sehrgar esa kofirdir deb marhamat qilganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam kim bir tugunga dam ursa, u sehr qilgan bo'ladi, sehr qilgan odam shirk keltirgan bo'ladi deganlar. Hammamiz yaxshi bilamiz. Shirk Qur'oni Karimning ta'biri bilan aytganda kechirilmaydigan gunoh. Agar shirk keltirgan odam bu dunyodan tavba qilmay o'ladigan bo'lsa, Alloh asrasin, qiyomat kuni u kechirilmaydi. Unutmaylik, folbinlar, sehrgarlar va shu ish bilan shug'ullanadigan kimsalar Alloh va Rasulining dushmanidir. Ular islom dinining dushmanidir. Oysha onamizdan rivoyat qilingan bir hadisda bir guruh odamlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga borib folbinlar haqida so'rashdi. Shunda payg'ambar alayhisalom ular haq emaslar, ular hech narsaga arzimaydilar deb javob berdilar. Savol beruvchilar: "Ey Allohning rasuli, ba'zida ular shunday gaplarni aytishadiki, gohida haqiqat bo'lib chiqadi, haq bo'lib qoladi" deyishganda payg'ambar alayhisalom shunday marhamat qildilar: "Bu haq kalimani jin o'g'rincha eshitib olib, o'zining do'sti folbinning qulog'iga quyadi. Keyin folbinlar bu gapga 100 ta yolg'onni aralashtirib yuboradilar" deganlar. Demak, folbinlar insoniyat ichidagi eng ashaddiy yolg'onchi, firibgar, muttaham kimsalardir. Allohim shu qabristonda yotganlarni hammalarini rahmatingga olgin, qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. Qabriston haqiqat maskanlaridan biridir. Inson siqilgan paytda va haqiqatni bilmoqchi bo'lgan paytda qabristonga kelish tavsiya qilingan. Dinimizda qabristonni ziyorat qilish, o'limni eslash, oxiratga tayyorgarlik ko'rish, ibrat olish va bu yerda yotgan marhumlarning ruhlari shod bo'lishi uchun Qur'on tilovat qilib, duoi xayrlar qilish uchun kelinadi. Har birlarimiz bir kuni shu qabristonga kelamiz. Lekin afsuski shu kunlarda ayrim kimsalar qabristondan turli g'arazli maqsadlarda foydalanishyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatgan bo'lsangiz, Namangandagi qabristonlardan birida sehr bilan bog'liq ko'ngilsiz voqeani ko'rsatishdi. Unda qabr yonidan badaniga ignalar sanchilgan qo'g'irchoq kavlab olinadi. Bu sehr qilishni bir ko'rinishi, g'arazli maqsadda qabristonga qadam bosilganligining alomati edi. Sehrgar o'zining mijoziga qabriston tuprog'idan olib kelishni va sehr uchun ishlatilayotgan jihozlarni, turli matolarni
qabristonga olib borib ko'mishni buyuradi. Allohdan qo'rqmagan, shaytonning nag'masiga o'ynagan, uning izidan ergashgan sehrgarlar va ularning mijozlari bu ishlarni amalga oshirishadi. Qabriston tuproqlaridan olib sehr qilinishi ko'zda tutilgan, ya'ni ziyon yetkazish maqsad qilingan shaxslarning uyi ostonalariga ana o'sha tuproqlar sepiladi. Uylarga kirib, ko'rpachalari, yostiqlari, to'shaklari ostiga o'sha tuproqlar sepib chiqiladi. Azizlar, Robbimizdan qo'rqaylik. Qabristonga faqat duo qilish uchun, ibratlanish uchun, o'limga go'zal tayyorgarlik ko'rishga o'zimizga oziqa olish uchun kelaylik. Zero bir kun biz ham bu yerga kelamiz. Ustimizga tuproq tortishadi va qabrda o'zimiz yolg'iz qolamiz. Ana o'sha paytda farishtalar bizdan savol so'raganda qiynalmay javob berishni o'ylaylik. Qabristonga kelgan odam dunyodan uziladi. Mol-u dunyoga, turli nafsning xohish istaklariga qaramaydi, balki oxiratni o'ylaydi, o'limni eslaydi. Ko'proq ibodat qilib qolishim kerak degan xavotirda bo'ladi. Lekin afsuski, ba'zi bir xudodan qo'rqmaydigan kimsalar bunday xayolda turish uyoqda tursin. Qabristondan jirkanch kufr maqsadlarda foydalanishyapti. Azizlar, ko'zimizni ochaylik. Banda ekanligimizni bir zum bo'lsin esimizdan chiqarmaylik. O'limni doim ko'z o'ngimizda tutaylik. Kimda-kim o'limni doim eslab yursa, solih amallarga urinadi. Solih amallarni ko'proq qilishning paydan bo'ladi. Dinimiz ko'rsatmasi bo'yicha sehr qilingan odam yaxshilab tahorat olib, 2 rakat nafil namoz o'qib, namozdan keyin qo'lini ochib, Robbil olaminga yuzlanib, Allohdan shifo so'raydi. Va qalbida shifoni faqat Alloh beradi. Undan boshqa shifo beruvchi zot yo'q. Va uning shifosi biror kasallikni qoldirmaydi degan e'tiqodda, aqidada bo'lish kerak. Va Fotiha surasini, Baqara surasining avvalgi oyatlarini, Oyatal Kursiyni, Baqaraning oxiridagi Aminnar Rasuli oyatlarini, Hashr surasining oxirgi oyatlarini, Yasin surasini, Taborak, ya'ni Mulk surasi va Naba, Amma suralarini, Kafirun, Ixlos, Falaq va Nas suralarini ixlos bilan o'qib, o'zimizga dam solsak, oldimizga bir idishda suv qo'yib, ana o'sha suvga ham dam solib, keyin o'sha suvni ichadigan bo'lsak, Allohning izni bilan shifo topamiz, sehr va shu kabi zararli narsalardan omonda bo'lamiz. Alloh taolo barchalarimizga bu dunyoda dunyoning arzimas matosini deb iymondan ajrab qolishimizdan o'zi panoh bersin. Iymon biz uchun eng qadrli ne'mat ekanini his qilib, iymonimizni asrab avaylashga sabab bo'ladigan solih amallarni ko'proq qilib, guroh ma'siyatlarning har qanday turidan saqlanib yurishimizni nasib etsin. Odamlarni aldayotgan, ularning iymoniga rahna solayotgan, iymondan ayrilishlarga sabab bo'layotgan va o'zini ham ikki dunyoda badbaxt qilayotgan folbinlar, sehrgarlar va shu kabi ish bilan shug'ullanuvchilarga insof bersin, hidoyat va tavfiq bersin. Ularga boruvchilarga aql bersin, ozgina farosat bersin. O'ylab ko'rishlarini, ular ham o'zlariga o'xshagan inson, ojiz banda ekanliklarini anglab, bu yo'llardan qaytishlarini va to'g'ri yo'lda bardavom bo'lishlarini nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.